Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa Optum markazida inshaalloh ishlarimiz davom etmoqda. Optum markazining barcha mahsulotlarini O'zbekistonda qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar manzilingizgacha bepul tekin yetkazib beramiz. Bizda taxta skameykalamiz bor. Uzunligi 2 metr, gruntovka laklargacha sepganmiz. Gulli va gulsiz deb aynan Optum markaz mijozlari uchun bir xil qilib beramiz. Gullarini ham ko'rib turibsiz, taxtani o'yib, keyin kraska sepilgan, oddiy sepib qo'yilmagan, taxtani o'yganimizda keyin kraska sepganmiz. Narxi 2 300 000 so'm. O'zbekistonning qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar viloyat markazi, viloyat chekkasidan manzilingizgacha yetkazib beramiz. Bizda lola fasollarimiz bor. Lola, kreslo, kromka, shtab narxi bir xil 850 ming so'mdan boshlanadi. Lolalarni ham bukilgan joylarni ko'rib turibsizlar. Zavodskiy apparatda bukkanmiz, sindirmasdan. Orqaga suyanganingizda sinib ketmaydi. 100% biz garantiya beramiz. Bemalol 400 kilo, 500 kilo yukni ham ko'taraveradi. Hammasi, masalan, tillarangmi, parashkoymi, nima, seriymi, hammasini shu bukilgani zavodskiy apparatda bukkanmiz. Ratan stol stullarimiz ham bor. Bularni ham ko'rib turibsizlar, vakuumlargacha bor, har xil ranglari bor. Istaganingizdan tayyorlab berilaveradi. Bularning narxi 2 400 000 so'mdan boshlanadi. Oynalari kalyonli bo'ladi. Rezinalar ko'rib turibsizlar, tuyog'ida ham rezina bor va vakuumlargacha bor. Bu vakuum oyna o'ngga, chapga, tepa pastga surilib ketmasligi uchun ishlaydi. O'tiradigan stullarni ham ko'rib turibsizlar. Bizani Optum markazini ratanlarni poni temirlarga kraska sepganmiz, ertaga zangi chiqib ketmasligi uchun ko'rib turibsizlar va o'tiradigan stulni tagida ko'rib turibsizlar, kres qilib o'tkazganmiz. Ya'ni bu kres o'tirganingiz rezinaga kuch kelmaydi, shu kres tushadi. Agar bu kres bo'lmaydigan bo'lsa, rezina ertaga osilib ketadi. Uzoq 2-3 oyga yaraydi xolos. Keyin bizani bu stullarimizni bemalol 500-600 kiloni ko'rdim demay ko'taraveradi. Chunki mana bunday kreslar qo'yganmiz. Bunaqa sifatli mahsulot faqatgina Optum markazida. Musofirchilikda bo'lsangiz, pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor. Telegramda yozib yuborsangiz, barcha mahsulotlarimizni tashlab beraveramiz. Konteyner temirlardan har xil mahsulotlarimiz, o'choqlar narxi 150 ming so'mdan boshlanadi. Bularni ham dastavkasi bepul. Lotkalar bor. Lotkaning narxi 1,5 million so'mdan boshlanadi. Bularni ham dastavkasi uyingizgacha bepul. Bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilishingiz mumkin. Agar musofirchilikda bo'lsangiz, pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor. Telegramda yozib yuborsangiz, barcha mahsulotlarimiz narxi bilan tashlab beramiz. Bizda aravalarimiz ham bor. Bitta balon, ikkita balon, katta balon, kichkina balon, tebranishda ham o'ta a'lo darajada va turbalari ham ko'rib turibsizlar, konteynerda turbalardan oddiy Toshkent turba emas, o'ta baquvvat. Bu mahsulotimizni ham manzilingizgacha bepul, ya'ni tekin yetkazib beramiz. Kraska sepganmiz, ko'rib turibsizlar. Parashkovoy kraska bu ham. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Bu videomizga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa yaxshi kunda, yaxshi soatda inshaalloh manzilingizgacha yetkazib beramiz. Molga, qo'yga oxir deysizlarmi, teri tidish deysizlarmi, karita deysizlarmi? Bu mahsulotlarimizni ham dastavkasi O'zbekiston bo'yicha bepul. Bizni viloyat va shaharlarda ham filiallarimiz juda ko'p. Agar siz viloyatingizda bizda filial yo'q bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerga telefon qilasiz, manzilingizgacha yetkazib beramiz. Bu manzilimiz oshkora ayta olamiz, chunki mijozlar rozi qilib kelyapmiz. Jizzax viloyat, Jizzax shahar, o'sha vohaga Peravalga yetmasdan o'ng tarafdan kirib ketiladi. Xudo xohlasa bemalol tashrif buyurasizlar. Katta qilib shu joyimizga Optum markazi yozib qo'yilgan. Bemalol pastdagi nomerga telefon qilsangiz, manzilingizgacha ham bepul tekinga yetkazib beramiz.